Tog'a, ukam, adamni uylantirmoqchiman. Oldinglardan o'tib qo'yaman. Har xil gap so'zlar qilmanglar. Jiyan, to'g'ri o'ylabsan. Endi opam tirilib kelmasa baribir. Mahallada bitta juvon bor edi. Ha, o'zim gaplashaman, sovchilikka o'zim boraman. Aka, tog'a, nima deyapsizlar? Tog'a, siz bir ma'nili desam, bir bema'ni gaplar chiqyapti sizdan. U cho'rchakagini kichkina bo'lib turib nimadir gapiryapsan. Yotibsan anta xotining bilan achom qilib kech payt. Anta adam bitta o'zlari yotadilar. San ozgina o'ylasang bo'lmaydimi? Issiq sovuqdan kim xabar oladi? Tog'a, siz ham gapiring. Hal qilamiz, bo'ldi. Amin, to'y bo'lsin. Allohu akbar. Pochcha, endi yolg'izlik bir yaratganga xos. Sizga maslahatlashmay bir ish boshlab qo'ydik o'g'lingiz bilan. Shunaqa, ada, xullas bunaqa so'qqa bosh bo'lib yuravermaysiz. Onam o'tga ekanlarga ancha bo'ldi. Sizni uylantirmoqchimiz qisqasi. O'zim bilaman. Qanaqa qilib qo'ydikmi? Bilmadim. Voy, adasi, adasi, qarang, adajonni qarang, turing, qarang kelayotganlarini. Ko'r, ko'r. Mana bolalarim tanishadi, yangi oila bo'ladi. Yangi oila dedilarmi? Bu pochcham ichidan pishgan pismo ekanlar-yu. Adam, вкус larini qara. Manikidan yaxshi ekan, a? Bo'pti, yur.